Farg'ona nomerda shopir avariya o'tkazib qolibdi. Orenburg chegarasi yetdi deb qo'ygandi. Orenburgga 70 km qolganda aytamiz avariya o'tkazibdi. Yaqinlari bo'lsa aytib siyosiy chiqib olinglar. Rasa poylab. Hozir mana mayada hojatxonada menda. Mayada. Men kelib turib qaraydim, chiqmayaptimi kendek. Men orqamda poylab kelib turib qaraydim, hozir kelib qaraydim yaqqa hojatxonaga. Siz ketgan bilganmi? Ha, men orqamdan poylab kelib chekdim, telefonimni soldim. Machka kiray deganda bezuk qilib telefonimni soldim. Orqamdan poylab kelib chiqdim, ichida pul, bank, kartam, pasportim, hamma yo'q mashina ichida. Eng muhimi mana pasportim, mana telefonim. Telefonim qimmatroq telefon edi. Qarayanda, qarayap, ko'ryapsizmi? Hojatxonaga qaradi. Qaray, shaptab ketadi oxirida. Mana, oldim, mana so'ngam oldim. Chiqib ketdi. Kirishdi. Odamlar, qarayanga vijdonsiz. Praktikadan o'g'ri bo'lmaydi. O'q qani shartdi, qo'rqmasdan olib ketdi. Narsa kuzga olib. 3,5 million telefon edi. Bundan 25 yil oldin O'zbekistonda Rishton shahridan mana bu akamiz Rossiyaga ishlash maqsadida chiqib ketgan va shundan beri bedarak yo'qolgan. Bedarak degani ota-onasidan xabar olmasdan umuman yo'qolib ketgan. Onasi bu insonni ismlari Baxtiyorjon ekan. Onalari bu insonni kutib-kutib har safar o'layotganda ham daji jon uzilayotganda ham mana shu o'g'lim Baxtiyorjon, Baxtiyorjon deb o'g'lini sog'inchidan onalari ham ko'z dunyodan ko'z yumib o'tib ketgan ekan. Hozircha mana otalari tirik ekan, mana otalarini ko'rsalaring bo'ladi. Otalari tirik ekan, otalari ham hozir ham har safar o'g'limdan xabar bormi, Baxtiyorjon topdilaringmi deb otalari ham hozir jonim uzilishidan oldin bir marta bo'lsa ham mana shu o'g'limni ko'rib qolay bu dunyoda tirikligimda deb otalari ham hozir bir nima qilib o'tiribdi ekan. O'zbekistondagi otalari, yaqinlari bu insonni
Rossiyada. Mana shu insonni o'zi ham Rossiyada, lekin ma'lumot yo'q xattaligi haqida. Hozir yaqinlari Galasovoy jo'natishgan, hatto oxirgi marta ko'rilgan qanaqa bir ma'lumotlar bor. Ana shu informatsiyani sizlarga bir qo'yib beraman. Videodan keyin eshitib, kanalga like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab turamiz. Iltimos kanalga like bosinglar. Mana shu video ko'p joyga tarqasin. Hammaga rahmat. Agar sizlarda ham Rossiyada yaqinlaring yo'qolgan bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. YouTube dan Azimov kanali sizlarning telefon nomerim chiqadi. Ana shu telefon nomer orqali WhatsApp, Telegramlarga ulanib turib, aloqaga chiqasizlar. Gaplashamiz. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum. Ukajon, yaxshimisiz? Ishlayapsizlarmi, charchamay? Ha, o'sha TikTok'langda ko'rib turib, ana o'qildikda xo'jayinimiz bilan. Xo'jayinimda akalari bo'ladi. O'zbekistonda Farg'ona shahrini Rishton rayonidanmiz. Rishtondan, Farg'onani Rishtonidan bu. Baxtiyorjon ismlari. Ashini topishga harakat qilib, ana o'qisalaring yaxshi bo'lardi. Bu Baxtiyor akamni kutib, buvalari. Buvam o'tib ketishdi, dadalari bor, dadalarini ko'rishsa yaxshi bo'lardi, qarib qolishgan dadam ham. Bular 3 o'g'il, qaysi birini chaqirishadigan bo'lsa birinchi Baxtiyor deb qo'yishadi. Baxtiyor paloncha iya adashdim deb odamni yuragini ezib, hanuz bolalari esdan chiqqan yo'q. Chumisi dadam ko'rishsa yaxshi bo'lardi, yordam qilar shunga. Ko'z oldida so'lib azoblanib borayotganini ko'rish, ko'z oldiga og'riqlarga chidab hamma narsaga tayyor bo'lib o'tirishi eng og'ir ota-onaga shirk. Hech kim frontda ota-onaga ravo ko'rmayman. Hech kimni bolasi bunday og'ir kasallik bilan kasallanmasin. Bolajonimni davolatish uchun hamma narsamizni sotdik, qarindosh urug'lardan yordam so'radik. Lekin baribir bu operatsiyaga ketadigan pulni topolmayapmiz. Qancha og'ir bo'lsa ham yordam so'rab chiqdik. Boshimiz egilsa ham bo'layiz uchun hamma narsaga tayyor bo'larkan ota-ona. Hech kimni boshiga tushmasin bunday og'ir sinovlar. Bolajonim aytadi, onajon iltimos shu ukolga aytmang, og'riydi. Ukollar nimaga ukollarimni aytmaysiz, man faqat ukollarga aytasiz. Hamma yog'imni og'ritadi deydi. Hamma narsaga tayyorman.